Assalomu alaykum, hurmatli gruppadoshlar. Bugungi she'rimizni nomini "Qaydan topib beray senga faqat shirin hayotni" deb nomladim. Hayotning sen ko'rmagan ko'pdir qirralari, bir tekis o'tadi deb o'ylama kelib omadim. Bori yo'qlari uchrar senga hayotda, asta asta tanirsan sen ham oqu qaroni. Qaydan topib beray senga faqat shirin hayotni? To'kin bo'lib doim dasturxoning, ota onang bo'lsa duo qilishga, bo'lmas senga undan ortiq baxt. Qayerdan topib beray senga shundan ortiq hayotni? Yashashga boshpanasi yo'qdir tengqurlaring bor, yashashga boshpanasi yo'q tengqurlaring bor. Sen kiymagan kiyimlarni kiymagan ular, qorni to'yganiga qilar ular shukurni. Qayerdan topib beray senga faqat shirin hayotni? Ko'rsatar hayotni o'zi senga to'g'ri yo'llarni, bossang noto'g'ri qadam ochar ko'zingni. Molu dunyo deb unutma tug'ishganlaringni. Qayerdan topib beray senga faqat shirin hayotni?